Sharmanda, uyalmadingmi? Dadajon, bu yolg'on. Bu sizni nevarangiz Bunyod akani o'g'li. Yolg'on, ishonmayman. Mana bu ДНК tekshiruvida bolangni boshqa odamni bolasi ekanligi isbotlandi. Haromingni oldi, uyimdan chiqib ket. Dadajon, anglashilmovchilik ketgan. Menimcha, noto'g'ri tekshirishgan. Bunyod aka, hech bo'lmasa siz ishoning. Yo'qol. Ko'zimga ko'rinma. Men sendan nafratlanaman. Oyijon, hech bo'lmasa siz ishoning. Men-ku mayli, ishondim deylik. Lekin mana bu qog'oz boshqa narsa deyapti-ku. Nodir, uyimga kelib, mana bu iflos qizingni olib ket. Bolasini tekshirtirdik. U meni avlodimdan emas ekan. Qizing ham onasiga o'xshab jazman orttiribdi. Olib ket qizingni. Seni qizingga meni uyimda joy yo'q. Ey dada, dadasini kutib o'tirasizmi? Kerak emas, bor, yo'qol, uydan chiqib ket. Dadajon. Bor, chiqib ket deyapman senga. Dadajon. Kerak emas farzandingga, bor, chiqib ket uydan. Dadajon. Dada demayman, iflos. Sen meni yuzimni yerga qaratding, benomus! Ular menga tuhmat qilishyapti. Men sizni yuzingizni yerga qaratadigan hech narsa qilganim yo'q. Seni o'stirdim. Hech kimdan bekami ko'z qilib tarbiya qildim. Seni menga qilgan rahmating shumi, benomus? Sen ham o'sha iflos onangni yo'lidan ketibsan de, a? Baribir ham qon tortarkan de. Dada, iltimos, unaqa demang. Bu kuyovingizni bolasi. Ularchi adashyapti. U qaynotang borib bolangni ДНК qildiribdi-ku. ДНК natijasida otasi boshqa chiqdi-yu. Endi o'zing qanaqa oqlaysan, benomus? Yo'qol ko'zimdan. Jon dadajon, hech bo'lmasa siz menga ishoning. Yo'q. Hech qachon ishonmayman. Menga Telegramdan ДНКning natijasini yuborishdi. O'z ko'zim bilan ko'rdim. Otasi 100% Bunyod emas. Yana senga qanday isbot kerak? Uyatsiz. Sen hozir bir narsa qilib qo'ymasimdan oldin yo'qol ko'zimdan. Yo'qol dedim. Dadajon, jon dada, ishoning. Men hech kim bilan iflos ishlar qilmaganman. Bilmadim, ДНК javobi nega bunaqa chiqdi, o'zim ham tushunmayapman. Men bilaman. Men bilaman, chunki o'sha iflos onangni qoni seni qoningda oqyapti. Seni hozir bir balo qilib qo'ymasimdan yo'qol ko'zim. Yo'qol dedim senga. Dadajon, ular meni uydan haydashdi. Siz ham meni haydasangiz, qayerga boraman? Qayoqqa borsen ham yo'qol. Bundan keyin ko'zimga ko'rinma. Bor o'sha. Bolangni otasini oldiga bor. Yo'qol ko'zimdan. Bu gapni Davron ulfatlar orasida tarqatib yuborsa, men nima degan odam bo'laman? Axir hammasi yaxshi boshlangandi-yu. E. E, Davron, yaxshimisan? e Nodir. Salomatmisan? Qalay ishlar? Bu mahalladan badarg'a bo'lganlar nima qilib yuribdi? Bu ukamdan xabar olay deb ota hovlimga kelgan edim. Ha, yaxshi. Jigarlarni yo'qlab turish kerak. O'zing nima qilib ko'chaga chiqib turibsan? Yo, o'tgan ketgan kampirlarni poylayapsanmi deyman a? Hey do'stim. Qizingni bo'yi yetganda ayolingni yo'qligi bilinar ekan. Keyin erkak boshing bilan o'zing sovchi kutishing g'alati bo'lar ekan. Aksiga olib qaramaysan. Bugun sovchilik kelib qolganda singlimni ham vaqti bo'lmaganligini qara. Shunga sovchilar o'zim kutib olib, kuzatib tashqariga chiqib turuvdim. Menga qara. Qizingni shunchalik bo'yi yetib uzatadigan bo'lib qoldingmi? Ha, nimasini aytasan? Qizim ham 21 ga kirib qoldi. Endi xudo xohlasa shuni uzatib olsam, yo'q bir gap bo'lar. Meni ayolim ham o'g'limni uylantirish uchun qiz qidiryapti. Kenjatoyimizni uylantirish harakatidamiz. Ha, shunaqami? Ha, ilohim yaxshi kelinlar uchrasin. Bolalarimiz baxtli bo'lsa, shu deb bizni baxtimiz. Ha, nimasini aytasan? Menga qara. Seni qizingni bo'yi yetibdi. Meni o'g'limni balki quda bo'larmiz. Quda deysam? Uncha g'alati emasmi? Nimasi g'alati? Har qalay bir-birimizni bilamiz, yoshlikdan do'stmiz. Hech qachon san manga bormaganmiz. Begonani bilib bo'larmidi? Mana, meni qizimni turmushi bo'lmay 5 oy deganda qaytib keldi. Shunaqangi bir ofat qaynonaga uchradiki, oxiri turmushi buzilib ketdi. Ha, qizi qaytgan otalarga qiyin. Bunaqasidan Xudo asrasin. Menga qara, meni taklifimga nima deysan do'stim? Bir gap ayt, sovchilar kelishsinmi? Davron. Men oldin sening bilan bir maslahatlashib ko'ray. Keyin senga xabarni berarman. Unda javobingni kutaman. Mayli, yaxshilikda ko'rishaylik. Xudo. Omon bo'l. Xo'pda, yaxshi. Ha. Do'stimning o'g'li yaxshi yigit. O'qimishli, tayinli ishi bor. Muhimi ichib, chekib yuradigan yigit emas. Ha, bir o'ylab ko'rishim kerak ekan. Xo'sh, onasi, qalay, yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha, o'tiribmiz. Bu bugungi sovchilik nima bo'ldi? O'xshamadi. Qizni ko'zi qattiq ekan. Tersayib kirib keldi. Choynakni ham taraqlatib qo'yib chiqib ketdi. Na salom bor. Menimcha, u qizni yigiti bor. Ota-onasi majburlashayotgani ko'rinib turibdi. Yoqmagani yaxshi bo'pti. Men senga bir zo'r yaxshi qiz topib keldim. Voy, kim ekan? Taniysan uni. Haligi meni sinfdoshim bor edi-ku, Nodir. Ota mahallamdan. Ana o'shani qizi. Ha, tanidim. Haligi xotini erga ikkita bolani tashlab jazman bilan qochib ketganmi? Ha, ana o'sha. Ha, bilarkansan u. Ha, buni butun mahalla bilardi-ku o'sha paytda. Qo'ying dadasi, onasi shu ishi qilganda kelin qilamanmi? Yo'q. To'g'ri kelmaydi. Bilib qo'y. Farzand ota-onani qilmishi uchun javob bermaydi. Endi qiz bola andazani onadan oladi. Qo'ying dadasi. Yaxshi oilani qizi uchrab qolar. Onasi unaqa bo'lgani bilan do'stim tilla odam. Bolalarim o'gay onani qo'lida qolmasin deb uylanmasdan o'tyapti. Davron aka, axir Axir paxrini yig'ishtir. Tamom, sovchilikka borasan. Sovchilikka borasanmish. Onasi bo'lmasa do'stingiz bilan gaplashib kelamanmi? Nega do'stim bilan gaplashasan? Sovchilarni ammasi kutayotgan ekan. Ha, ammasini ham yaxshi taniyman. Talabchan, qattiqqo'l ayol. Faridadan maktabdagi hamma sinfdoshlari qo'rqardi. Ana o'sha Faridani ta'limini olgan onasi bo'lmasa ham. Qo'ying dadasi, o'ylab ish qilaylik. Avval o'g'lingizdan ruxsat so'rasak bo'lardi. Ha, so'radik-ku. Tanlagani yo'q ekan. Ha, o'zingni topinglar dedi-ku. Bo'ldi, gap qisqa qilgin-da, tayyor tur. Qizni otasidan ruxsat tegishi bilan darhol borasizlar. Bor, tur o'rningdan bitta yaxshilab ko'k choy damlab kelgin. Bor. Xush kelibsiz aka. Shu vaqt bo'ldi singlim. Yaxshimisan? Bir singlimni ko'ray deb keluvdim. Voy, yaxshi qilibsiz. Ichkarida kimdir bormi? Ha, ustol ishlashyotgandi. Oshxonaga yangi mebel yasattirgandi. Shuni o'rnatishyapti. Boshingni ortib nima qilardi ne? Bozorda tiqilib yotibdi-ku mebel. Ey aka, ko'rdim, bozordagilarni sifatsiz ekan. Qolaversa, mani uyimga hech qaysi birini o'lchami to'g'ri kelmadi. Shuning uchun Zinnur mebellariga buyurtma qildim. Mana, qarang, ko'nglimdek qilib olib kelib o'rnatib ketishyapti. Ha, Zinnur mebellari degan. Qani, man bir kirib ko'ray. Hormang usta. Salomat bo'ling, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi. Judayam chiroyli chiqibdi. Endi buni sifati ham chiroyiga yarashami? Ha, albatta. Biz faqat sifatli mahsulotlardan foydalanamiz. Yaxshi. Bunga kafolatan berasizlarmi? Ha, albatta, biz mebellarimizga 5 yildan 10 yilgacha kafolat beramiz. Zennur mebellari sifatli, mustahkam bo'ladi. Agar men ham buyurtma qilsam, chegirma sifatida qandaydir imkoniyati yo sovg'alar bo'ladimi? Zennur mebellarga buyurtma bersangiz, moyka va shoshilkasi bonus tariqasida qo'shib beriladi. Xo'p, uyga kelib o'lchab ketishinglar, keyin o'rnatib berish xarajatlari qanaqa bo'ladi? O'lchash, dizayn va o'rnatish xarajatlari Zennur mebel tomonidan mutlaqo bepul amalga oshiriladi. Unda yaxshi. Unda men ham Zinnur mebellariga buyurtma beraman. Mayli, salomat bo'ling. Aka, choydan oling. Sen bilan bir masala bo'yicha maslahatlashib olishim kerak. Nima gap ekan, tinchlikmi? Kecha jiyaning yana bitta joydan sovchi keldi. Aka, men bor uzr. Kecha ishdan chiqolmadim, shunga borolmadim. Ishdan kech kelganimga sizga qo'ng'iroq ham qilolmadim. Nima bo'ldi o'zi? Kechroq qo'ng'iroq qilamiz deyishgan edi. Qilishmadi. Bir ikkita qo'shnilardan surishtirib yurishganini ko'rgandim. Aynahoy, onasini tarixini eshitganga o'xshaydi. Balkim shuning uchun ham qo'ng'iroq qilishmagandir. Mayli, siqilmang aka. Qizingizni taqdiri qayerdadir kutib turibdi, bu aniq. Gap unda emas. Sen bilan men boshqa narsa to'g'risida maslahatlashmoqchi edim. Kecha sovchilarni kuzatib ko'chada turganimda do'stim Davron o'tib qoldi. Qizimga sovchilar kelayotganini eshitib, jiyanini o'g'liga so'rayapti. Shunga nima deysan? Qaysi Davron ekan aytasiz? Anu orqa mahallada turadigan sinfdoshingiz Davron ekanmi? Ha, o'sha Davron. Do'stingizni bilaman. Yomon emas u, shu faqat sal o'pkaroq. Doim shoshib xulosa chiqarib qo'yadi. Endi u paytlar yosh edi. Hozir u ham ulg'aydi. Unaqa fe'li qolmagan. Choyxonada o'tirib turamiz, ancha o'zgargan. Aka, ulfat bo'lish boshqa, quda bo'lish boshqa-de. Nimayam derdim aka. Shu oilaga ko'nglingiz tortayotgan ekan, sovchilarni kutamiz. Buni qarang. Dadalarimiz do'st bo'lishgan ekan. Qolaversa bitta sinfda o'qishgan. Mana shu mahalladan ko'chib ketmagunimizcha qo'shni bo'lib yashagan ekanmiz. Nahotki bir-birimizni ko'rmagan bo'lsak? Bilmasam, balki ko'rgan bo'lsak ham ahamiyat bermagandirmiz. Balki. Aytgancha Sevara, o'zi siz nimalarga qiziqasiz? Shu hamma qatori. Aytmoqchimanki, oshlarga, ovqatlarga ustamsiz demoqchiman. Ja, restoran oshpazlaridek ovqat pishirish bilmasam ham, hamma ovqatlarni bilaman. Ha, bank sohasi bo'yicha o'qidim. Bankda ishlash niyatim ham bor. Bir ikkita bankka suhbatga ham bordim. Agarda suhbatdan o'tsam ish boshlayman. Agar men ishlamaysiz desamchi? O'zingiz ham o'qigan ekansiz. O'qigan odam o'qigan insonni qadriga yetadi. Menimcha unaqa demasangiz kerak. Judayam chiroyli javob bo'ldi. Men haqimda ham nimadirga qiziqmoqchi bo'lsangiz, bemalol so'rayvering. Buni endi taqdir bo'lsa, hayotni o'zi ko'rsatadi. Bu gapingiz ham to'g'ri. Ochig'i, menga ma'qul keldingiz. Siz nima deysiz? Bilmasam, buni uydagilar hal qiladi. Bo'lmasam kattalar o'zi gaplashib olishaveradi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ham kim? Nimadir kerakmi? Bu meni ukam. Ha, shunaqami? Yaxshimisan? Rahmat, yaxshi. Opa, siz uyga boravering, biz erkaklarni gaplashib oladigan gapimiz bor. Mayli. Ha uka, nima gapingiz bor? Siz opamga sovchi qo'yib uylanmoqchi ekansiz a? Eshitdim, siz dadamni o'rtog'ini o'g'li ekansiz. Ha, to'g'ri eshitibsan. Men sizga aytadigan ba'zi gaplarim bor. Nima gaping bo'lsa gapiraver bemalol. Sevara opam meni bitta bitta opam bo'ladilar. Men ularni judayam yaxshi ko'raman. Ha, buni bilaman. Agar opangni hech qachon xafa qilmayman deb so'z bersangiz, Davom etaver bemalol. ularga uylanishingizga rozilik beraman. Obbo seni. Opamni himoyachisiman degin. Siz va'da bera olasizmi? Ha, so'z beraman. Opangni hech qachon xafa qilib qo'ymayman. Bu sizni erkakcha so'zingizmi? Ha, ukajon. Chin erkaklik so'zim. Yaxshi, sizga ishondim. Opamga uylanishingizga men roziman. Bo'pti. Aka, sog' bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling. Bo'pti, Aka. xo'p. Obbo Zumrashay. Ha, opa, nima xafasiz? Yo'q, xafa emasman. Shunchaki o'zim. To'y bo'layotgan odam ham xafa bo'ladimi? Dadamni hurmatlari majbur bo'lib unga turmushga chiqyapsizmi? Yo'q, ukajonim. Dadam meni umuman majburlaganlari yo'q. Meni o'zim biroz ko'nglim yumshab ketdi. Unda nega xafasiz? Menga ayting yoki mendan bekitadigan siringiz bormi? Yo'q. Sendan yashiradigan hech qanaqa sirim yo'q. Men shunchaki onamizni o'ylayapman. Shunday baxtli kunlarimda yonimda turmaganlaridan xafa bo'lyapman. Onamdan men ham xafaman. Men ularni yomon ko'raman. Unaqa dema. Nima bo'lgan taqdirda ham ular bizni onamiz. To'g'ri. Onamiz xato qilgan. Lekin bir kun kelib albatta xatosini tushunib yetadilar. Menga xafa bo'lma deysiz-u, lekin o'zingiz xafa bo'lib o'tiribsiz-ku. Meni yo'rig'im boshqa. Xo'p? Qiz bolani baxtli kunida, ayniqsa to'yida sirdoshi, yonida suyanchi bo'lib turadigan onasi bo'lmasa qiyin ekan. Lekin onamiz bo'lmasa ham dadamiz borlar-ku. Dadamiz juda ham yaxshilar. Lekin ularning o'rni boshqa. Qiz bolani dadasiga aytolmaydigan gaplar bo'ladi. Ba'zida dardimni kimga aytishni bilmayman. Ana, ammam borlar-ku, ammamga ayting dardingizni. Xudoga shukr. Yaxshiyam shu ammamiz bor-a? Ha. Yana Labbay Nigorxon. Hovlini endi supuryapsizmi? Kelin degani tong otmasdan hovlini supurib olmaydimi? Men ertalab nonushta tayyorlab akangizni ishga jo'natgandim. Shunga oyijon bemalol keyin supurib olasiz degandilar. Oyim shunaqa qilib boshlariga chiqarib oladilar. Men kelinlik uyimda tongi 4 bo'lmasdan supurardim. Ana qarang, chala supuryapsiz, qolib ketyapti. Xo'p bo'ladi Nigorxon. Bo'pti, ishingizni tashlab turing de, menga nonushta tayyorlab bering. Nonushta qilishim uchun quymoq pishiring. Haligi quymoqqa sut yo'q edi. Shu ham muammomi? Ko'chani boshiga chiqsangiz do'konda sotadi. Tez chiqib sut olib keling. Nigoraxon, akangiz ertalab ko'chaga chiqmagin degandilar. Keyin men ishga borishim kerak edi. Agar sut olib kelib bersangiz, men sizga pishirib beraman. Voy, menga gap qaytaryapsizmi, kenayi? Ha, qizim. Tushunmadim. A kenangga aytguncha o'zing tayyorla nonushtani. A kenang ishga borishlari kerak. Qizim, siz ishingizga ketavering. Oyijon, ozgina qoldi, hozir supurib oling. Ana, qolganini Nigora supurib qo'yadi. Menga bera qoling. Boring, keting. Tushunmadim. Nega bu keliningizni ishlatyapsiz? Nima qilishim kerak? Shuncha o'qigan, uyda bog'lab o'tira olmayman-ku. Akam ishlasin dedi. Shu bilan kechki 6da keladimi? Mazzami keliningizga? Kelganida ovqatlarni yarmi pishgan tayyorgina bo'ladi. A kun bo'yi uyda bo'lsam, chala yarim pishirib qo'yaman. Ha, qolganini kelib o'zi qilyapti. Senchi qizim, qildan qiyiq axtarma. Jim yur qizim. Voy, men nima qildim? O'zi keliningiz kelgandan keyin men fursatchiqqa chiqdim. Endi o'zingizga qiz topib oldingiz-da? Nuqul qarasa, dadam ham uni yonini oladilar. Bo'lmasam men uydan keta qolay. Kim senga unaqa dedi? Faqatgina tinch uyni notinch qilma deyapman. Yaxshi, jim yuraman. O'sha arzandi keliningizga gapirmayman. Kelin tushgunicha joyi chiqib uzatilib ketsin degandim-da. O'zini turmushi bo'lmaganiga endi alamini kelindan olmasa bo'ldi. Sevar, xuddi seni 1000 yildan beri biladigan deyman. Nimaga unaqa deyapsiz? Shunchaki juda ham tez chiqishib ketdik-da. Menimcha yulduzi yulduzga tushdi deganlari shu bo'lsa kerak. Sevar, seni yaxshi ko'raman. Sendek juft uchratganiga Allohga shukr aytaman. Nega meni erim bunaqa erkalamasdi? Men undan nimam kam? Undan chiroyli bo'lsam chiroylimanki, ammo xunuk emasman. Yo'q, chidolmayapman. Men baxtli bo'lmadimmi? Ularni ham baxtli bo'lishga haqqi yo'q. Qizim, sen ham uyda o'tiravermasdan ishlasang bo'lardi. Uf, ishlarman. Oyijon, kechqurunga nima ovqat qiling? Yog'liqqina manti pishiring. Manti. Tinchlikmi oyi? Tinchlik emasga o'xshaydi qizim. Sen amma bo'lasan shekilli. Nima? Amma bo'laman? Namuncha tez? Axir tushganiga 3 oy ham bo'lmadi-ku. Ersirab zo'rg'a turgan ekan-da. O'chir ovozingni. Xursand bo'lmaysanmi? Akang bolali bo'lsa. Oldin men bolali bo'lishim kerak edi, oyi. Nimaga xursand bo'laman? Sen avval tengingni topginda, keyin bolali bo'lgin. Mana akamga topdinglar-yu, menga ham topinglar. Endimi? O'sha topganingga tegaman deb turib olding. O'zing pishirgan oshi yemay, ajrashib kelib o'tiribsan. Nima, qayta-qayta xiyonat qilsam o'tiraveraymi? O'zing aybdorsan. Ering seni yaxshi ko'rardi. Ota-onasi bilan urushaverib, eringni bezdirding. Alohida olib chiqib keting deb qancha janjal qilding. Oxiri uydan haydalding. Ajab bo'pti. Endi akangni baxtini buzma. O'sha kelin o'ziga og'diryapti-yu, a? Namuncha yonini olib qoldingiz? Tiling qursin sani. Zaharli ilonga o'xshamay. Ha, endi men yomon bo'lib qoldim-a? Ilohim, tinchlik, xotirjamlik, tani sihatli bo'lsin. Allohim, yoshlarimiz qo'shqon bilan qo'sha qarisin. Nabiralarimizni umri bersin, Alloh baraka bersin. Amin. Allohu akbar. Xush kelibsan do'stim. Yo'q, quda. Nabiralarim muborak bo'lsin do'stim. Tabriklagani keldim. Rahmat, rahmat. O'zingga ham muborak bo'lsin. Bobo bo'lding desan, ama? Yaxshi, yaxshi. Ha, mana bu suyunchi quda. Yo'q, shart emas-da. Olib qo'yaver, irima, irima. Rahmat do'stim, lekin xijolat qilding-da. Hech ham xijolat bo'lma. Ha, sen biroz o'tirib tur. Men ayollarga aytay, dasturxonga qarasin. Yo'q. Qo'y, hech kimni ovora qilma. Yo'q. Hali kechroq ayollarni o'zi muborak bo'lsinga kelishadi. O'rtoq bo'lmasam men boray. Hali qizim oldiga tug'ruqxonaga ham borganim yo'q. Ha do'stim, nima, quruq ketasanmi? A biroz o'tirsang bo'lardi. Aytyapman-ku, men ham borib tezroq qizimni, nabiramni ko'ray. Yuragim shoshib ketyapti. Bo'lmasa, bu kelishing hisob emas. Yana bir o'tiradigan bo'lib kelasan. Bo'ldi, albatta kelaman. Endi navaram bahona qilib kelaveraman-da. Bemalol do'stim, xohlagan payting kelaver. Ilohi amin. Allohim yaratganingga, rizqlantirib qo'yganingga o'zingga hamd sanolar bo'lsin. Yoshlarimiz baxtli bo'lsin. Allohu akbar. Sog' bo'ling, rahmat. Rahmat. Voy asal bolam, shirin bolam, voy dadasi buni shirinligini qarang. Voy voy voy, ana. Ha, voy yig'lab qoldi. Yig'ladi. Qorni ochdimi? Voy jonim man. Oboring. Oyi, nega chaqaloq hech qaysi birimizga o'xshamaydi? Yo'q. Bu nima deganing? Ahmoq qiz. To'g'risi-da, dada. Buni qarang, ko'zlari ko'kish, sochlari jingalak. Bizda kimni ko'zi ko'k? Beshik bolasi 5 o'zgaradi deyishadi. Hali katta bo'lgan sari o'zgarib boraveradi. Bir chiroyli yigit bo'lsin mani bolajonim. Qaydan bekorga kelinga ishlashga ruxsat berdinglar-de? Xudo biladi ishga ketdim deb qayerlarga borib kelgan. Bir kuni xuddi shu chaqaloqqa o'xshagan bir yigit bilan gaplashib turganini ko'chada ko'rib qolgandim. Ay, jim bo'l ahmoq. Akang eshitsa ko'ngliga gumon oralamasin. Rostdan ham. Men tug'ruqxonada birinchi qo'limga bolani olganimda hayron bo'lgan edim. Nega hech birimizga o'xshamaydi deb. Gumon iymondan ayradi dadasi. Bo'ldi qiling. Ay qiz, senchi ig'vo urug'ini sochmasdan o'zing baxtingni tilagin. Bir kuni meni haqligimni bilasizlar. Nimaga menga jahl qilyapsiz? Nima qilay bo'lmasa? Qara bola bittamizga ham o'xshamaydi. Hatto seni avlodingga ham o'xshamaydi. Bu nima deganingiz? Nimalar deyapsiz Bunyod aka? Bu bilan siz meni shubham bor. Aka, ko'z oldingizda xotiningiz xiyonat qilib, boshqasidan bola tug'ibdi. Siz meni bolam deb kerilib yurishingizni qarang. Bolaga yaxshilab tikilib qarasangiz-chi, aniq uni begonadan orttirgan. Xotiningiz sizga xiyonat qilgan, ko'zingizni oching aka. Nega? Nimaga? Nimaga menga xiyonat qilding, Sevara? Bu nima deganingiz? Kim bilan qachon xiyonat qilibman? Isbotingiz bormi? Ana, tuqqan bolang isbotim. Uyimdagilar ham hayratda. Siz qaysi til bilan o'z o'g'lingizdan tonyapsiz, a? Bu meni bolamligidan shubham bor. Bolam, o'zing ham shubhalanyapsanmi? Ha, dada. Ochig'ini aytsam o'ylanib qoldim. Bir qarasam bola o'zimnikidek, yana bir qarasam boshqani bolasidek tuyulyapti. Turli shubha gumonlarga berilmasdan DMga qildiringlar. Ana o'shanda hammasi hal bo'ladi. Men onangga aytaman, ertaga onang bilan singling kelinni DNK tekshiruvdan o'tkazib kelishadi. Agar rostdan ham bu bola meni avlodimdan bo'lmasa, men bu sharmandan haydayman. Sharmanda, uyalmadingmi? Dadajon, bu yolg'on. Bu sizni nevarangiz Bunyod akani o'g'li. Yolg'on, ishonmayman. Mana bu DNK tekshiruvida bolangni boshqa odamni bolasi ekanligi isbotlandi. Haromingni oldi, uyimdan chiqib ket. Dadajon, anglashilmovchilik ketgan. Menimcha noto'g'ri tekshirishgan. Bunyod aka, hech bo'lmasa siz ishoning. Yo'qol. Ko'zimga ko'rinma. Men sendan nafratlanaman. Oyijon, hech bo'lmasa siz ishoning. Men-ku mayli ishondiman deylik. Lekin mana bu qog'oz boshqa narsa deyapti-ku. Nodir, uyimga kelib, mana bu iflos qizingni olib ket. Bolasini tekshirtirdik. U meni avlodimdan emas ekan. Qizing ham onasiga o'xshab jazman orttiribdi. Olib ket qizingni. Seni qizingga meni uyimda joy yo'q. Ey dada, dadasini kutib o'tirasizmi? Kerak emas, bor yo'qol uydan chiqib ket. Dadajon. Bor chiqib ket deyapman senga. Dadajon. Kerak emas farzandingga, bor chiqib ket uydan. Endi qayoqqa boraman? O'z otam ishonmadi. Erim ishonmadi. Holim nima kechadi endi? O'zimni pokligimni qanday oqlayman? Qanday qilib hammani ishontiraman? Mitti yurakchang sezyapti. Sezyapti-ya bolam. Qo'rqma. Onang sen bilan. Hamma sendan voz kechsa ham men sendan voz kechmayman. Bizni shu kuyga solganlarni Allohga soldim. Yaramaslar. Hali ko'rsatib qo'yaman, jiyanimni iflosga chiqarish qanaqa bo'lishini. Keldingmi? Bolang uxladimi? Uxlatdim. Qorni juda ham ochib ketgan ekan. Qornini to'ydirib, tinchitib uxlatdim. Menga qara. Sen meni jiyanim bo'lib turib, nahotki o'zingni oqlolmading? O'z dadam menga ishonmagandan keyin boshqasidan qanaqa umid kutaman? Men ham adangga telefon qildim, ko'tarmayaptilar. Bilaladi, sen shu yerdaligingni. Ishqilib, dadam yaxshimikanlar? Meni quvib chiqarganlarda ahvoli yaxshi emas edi. Yaxshilar, xavotir olma. Meni ham shu masalada gapirishimni bilib turib ko'tarmayaptilar. Yo'q, tushunmadim. Akam ham nahotki shu qog'ozga ishondilar. Bolam hech kimga o'xshamas ekan. Ularning orasida oq sariqdan kelgan ko'zi ko'k inson yo'q ekan. Bekorlarni beshtasini aytibdi ular. Qaynotangni otasi xuddi shunaqa oq sariqdan kelgan gavdali odam bo'lgan. Keyinchi ko'zlari ham ko'k kishi edi. Ular mana adam bilan o'rtoq edilar. Hattoki birga tushgan rasmlari ham bor. Shu qayerdadir turibdi. Rostdanmi? Ha? Voy, men o'zimni oqlolmay tilim tugilib qolgandi. Men hali ularga shuni eslatib qo'yaman. Faqat shu men bu DNK natijasi meni hayron qoldiryapti. Yo'q, menga qara. DNKning javobi boshqaniki bilan adashib ketganmikan? Lekin qara, unga sani ham, bolangni ham ismi yozilgan, to'g'rimi? Ha, shunaqa. Bolamni qachon tug'ilgani, ismi, familiyasi to'liq yozilgan. O'zi qaysi klinikaga boruvding? Kim bilan boruvding? Qaynonam, qaynsinglim bilan birga borgandik. Ichkariga kirib topshirdik. Javobiga qaynsinglim borib keldi. U keldi-yu, uyimizda qiyomat boshlanib ketdi. Tushunarli. Menga o'sha klinikani manzilini tushirib ber. Keyin anu DNK javobini qog'ozi o'zingdami? Yo'q, menda yo'q. Lekin rasmga tushirib olganman. Qani, tez menga jo'natchi. Hozir telefonimni olib kelay. Bo'l tez. Ada? Ha, nima deysan? Nimani o'ylayapsiz? Hech narsa. O'zi tushunchak. Bilaman, siz opamni o'ylayapsiz. Opangni o'ylayotganim yo'q. Men oldimda umuman gapirmay qol. Men unaqa qizim yo'q. To'g'risini aytsam, men ham opamni o'ylayapman. Ular hozir qayerda yurgan ekanlar? Chaqaloqlari bilan qiynalib qolmaganmikinlar? Qayerda yursa yuravermaydimi? Manga nima? Axir chaqaloqlari bor. Qiynalib qoladilar-ku. Ularni topib uyga olib kelaymi? Nima? Hech qachon. Qani olib kelin, olib keladigan bo'lsang, o'zingni ham qo'shib haydayman. Dada, ularga rostdan ham tuhmat qilishayotgandir. Opam unaqa emaslar. Siz ota o'rnida ota, ona o'rnida ona bo'lib, bizga tarbiya bergansiz. Siz yomon tarbiya bermagansiz. Men opamga ishonaman, dada. Men ham ishonardim. Lekin xat hujjat boshqacha gapiryapti. Ey bolam. Sen hali bunaqa ishlarga yoshlik qilasan. Sen umuman aralashma. Bilaman. Opangni haydaganim uchun mandan xafa bo'lsan, ha? Hozir meni yomon ko'ryapsan. Lekin vaqti kelib hamma narsani tushunib olasan. Men sizni hech ham yomon ko'rmayman. Siz dunyodagi eng yaxshi dadasiz. Mayli. Ilohim, sen meni yuzimga yerga qaratmasang bo'ldi, bolam. Mayli, sen borib darslarga qilaver. Bo'ladi. Yaramaslar. Jiyanimni nomini buzuqqa chiqarib, oilasini buzmoqchi bo'lishibdi. Alo. Aka, assalomu alaykum. Meni diqqat bilan eshiting. Aka, Sevarada ayib yo'q. Unga tuhmat qilishgan. Hozir men u DNK o'tkazgan klinikaga keldim. Meni qo'limda DNK tekshiruvini asl nusxasi turibdi. Aka, bilasizmi? DNK tekshiruvlariga ko'ra bola 99.9% Bunyodni bolasi ekan. Buni hammasini ani Qudezi qizi uyushtirgan ekan. Javoblar kompyuterda pechat qilinar ekan. Lekin uyga borgan javob xati qo'lda yozilgandi. Buni o'sha Qudezi qizi hamshira bilan til biriktirib uyushtiribdi. Xullas, bor gap shu aka. Mana haqiqatni bildingiz. DNK tekshiruv natijasi qo'limda turibdi. Uydamisiz? Hozir boraman. Xo'p. Davron! Davron! Chiq nomard! Senlar meni qizimni pok nomini bulqadilaring. Ha? Nima bo'ldi? Nima gap o'zi? Tavba. Tinchlikmi, ha? Nimaga uyimizga kelib baqir-chaqir qilasiz? Menga qara. Meni uyimga kelib baqir-chaqir qilguncha qizingga to'g'ri tarbiya bergin edi. Men tarbiya berishim kerakmidi? Asli sen qizingga tarbiya berishing kerak. Seni o'sha tarbiyasiz qizing mana bu ishlarni hammasini o'sha qilgan ekan. Mana haqiqiy javob, ko'rib qo'y. O'sha seni qizing hamshiraga pul berib, mana shu DNK javobini almashtirib, soxtalashtirgan ekan. Chaqir qizingni. Nigora! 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 Labay dadajon, tinchlikmi? Gapir, to'g'risini ayt. DNK javoblarini sen almashtirganmiding? Mana meni qo'limda haqiqiy javob turibdi. Gapir, Jonmark. Ha, men jahl ustida soxtalashtirgan edim. Davron, sen asli haqiqatni bilmasdan butun mahallada urpatlar ichida gap tarqatording. Hatto men ham qizimni buzuq desang ishonibman. Aslida hammasi seni qizingni ishi ekan. Meni kechiringlar, men yoshlik qilib qo'ydim. Yaramas. Meni yuzimni yerga qaratding. Qizingni bu qilgan ishi jinoyat. U albatta jinoyatiga yarasha jazosini oladi. Men senga buni va'da beraman. Xayr senlarga. Menga qara do'stim. Juvonmarg, bu nima qilganing, a? Do'stim, bosh egib, kechirim so'rab, kelinimizni olib ketgani keldik. Iltimos qilaman. Yoshlarni oilasi buzilmasin, kechiring. Yo'q. Kechiriminglarni pishirib yeyglar. G'isht qolipdan ko'chib bo'ldi. Dadajon, iltimos. Bolam bilan ayolimni qaytarib bering. Nima? Endi bolam bo'lib qoldimi? Yaqindagina uni haromi deb hammang tom turdilaring-ku. Do'stim, hammamiz ham ojiz bandamiz. Beayb faqat Parvardigor. Iltimos, kechir. Ayb mendan o'tibdi. Oxirigacha tekshirtirmasdan janjal ko'taribman. Sen o'zi yoshligingda ham o'pkang yo'q edi. O'pkaligingni yana bir marta isbotlading. Senlar qizimga onasini o'tmishini yuziga soldilaring. Lekin yaxshiyam ammasi bor ekan, qizimni himoya qildi. Dadajon, yo'q demang. Sevarani olib ketishimga imkon bering. Yo'q dedim. Qara endi uyimni bo'shatib qo'yinglar. Hamma bu yerdan daf bo'llaring. Sevara, iltimos. Hamma gap senda qolgan. Kechir. Sevara, qizim. Labay dadajon. Nima qilasan? Bularni kechirib uyingga ketasanmi? Yo qolasanmi? Qizim, men ahmoqni kechiring. Shoshma shasharlik qilibman. Sevara, iltimos. Boshqa sendan umuman shubha qilmayman. Kechir. Seni o'rningda bo'lganimda qizim, kechirmagan bo'lardim. Bu nomardlarni. Dadajon, meni ham kechirish niyatim yo'q. Lekin ertaga bolam katta bo'lib, otasini so'rasa, unga nima deyman? Nimadir deng. Otang meni himoya qila olmaydigan bir lamdovur erkak edi. Shuning uchun ajrashib ketganman deysan. Yetim bolalarni sonini yana bittaga ko'paytirish niyatim yo'q. Agar ruxsat bersangiz, sizni rozi qilib uyimga ketsam. Qizim, hayotda o'zing uchun tura bilmasang, seni hayot yanchib tashlaydi. Qaror qabul qilishni esa o'zingga qoldiraman. Sevara, jon qizim. Xo'p deng, kechira qoling. Aka, yaxshimisiz? Sog'liqlaringiz yaxshimi? Rahmat. Yaxshi. Xudoga shukr. Ancha ko'nglim xotirjam bo'ldi. Nahotki meni qizim meni yuzimni yerga qaratadigan ish qilgan deb juda siqilib qolgan edim. Senga rahmat senim. Haqiqatni yuzaga chiqarib qizimni oqlab berding. Voy aka, nima rahmat deysiz? Begona emas, jigarim-ku. Nima bo'ldi? Qudangizni qizini jinoiy javobgarlikka torttirish uchun ichki ishlarga xabar berdingizmi? Yo'q. Ichki ishlarga xabar qilganim yo'q. Agar ariza topshirsam, uni jazolashlari aniq edi. Lekin bir yosh qizni umri xazon bo'lardi. Shuni o'ylab ham ariza bermadim. Mayli, u ham o'ziga yarasha xulosa chiqarib olgandir. Bugun qudam ayoli, o'g'li bilan uyga kelishdi kechirim so'rab, Sevarani olib ketamiz deb. Nima bo'ldi? Sevarani olib ketishdimi? Ha. Olib ketishdi. Ha, o'zingiz endi yubormayman degandingiz-ku. Ochig'ini aytsam, qizimni oilasini buzish niyatim yo'q edi. Shunchaki ularni bir qo'rqitib qo'yay dedim-da. Ha, yaxshi qilibsiz aka, hech kim oilasi buzilmasin. Ular ham bir adashdi-da. Ha, adashdi. Mayli, bo'lar ish bo'ldi. Hammamizga ham insof bersin.